Nafis ko'rinishga ega bo'lgan toza уголок imizni обзор etib beramiz. Bu уголок imizni bemalol high-tech remontlara ya bo'lmasam uyingiz обой bo'lsa, sho'rlar ham qo'ysangizlar bo'ladi. Uyingizda dim boshqacha atmosfera berib turadi. O'zi ranglar ham o'zine mos etib, 4 dona takasi ham o'zini oyoqlaridan mos etib ishlangan bo'ladi. Уголок imizni materiali турецкий material bo'ladi. Размер lari 240 ga 340 размер da bo'ladi. Уголок imizni yana bir afzalliklaridan birisi, bemalol bir odamlik спальня etib yotsangizlar bo'ladi. Nechun desa, спинка lari orqaga suriladi и боковой lar ham yonboshga qaytadi. Shunday etib qo'yib, bemalol bir odamlik спальня etib ishlatsangizlar ham bo'ladi. Уголок imiz o'ta sifatli materiallardan ishlangan. Nechun desa, сиденье ni o'zine Texnobozor tarafidan 3 yil garantiya beriladi. O'tirib qolsa, o'ylik qolsa, shu tarafini o'zlarimiz 3 yilni ichida ta'mirlab, yana joyina kelib o'rnatib beramiz. Oyoqlari 100% chinor daraxtidan ishlangan. Bemalol hazratib kamida 10 yil ishlatsangizlar bo'ladi. Уголок imiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, kommentariya "nafis" deb izoh qoldirib keting. Undan tashqari, bilasizlar, Texnobozorda o'zini pulini 6 oya bo'lib berish imkoniyati bor. Hammani Texnobozorda kutib qolamiz. Kelib, ko'rib xarid etib ketishlaringiz mumkin.